Milliarderlar, dunyoda eng kuchli sportsmenlari nimaga aynan Whoop brasletini taqishyapti? Bugungi videomizda shu trenddagi gadjetni obzor qilamiz. Uni qanaqa kamchiliklari bor, puliga stoyitmi va siz uchun aynan nima plyuslari borligini birgalikda ko'rib chiqamiz. Bitta choyni damlab olib, sneklarni qo'yib olib, videoni tomosha qilishda davom eting. Like bosib qo'ysangiz, shunaqa foydali videolardan ko'proq chiqaramiz. Qani bo'lsam ketdik. Braslet ishlab chiqarilishi boshlaganiga roppa-rosa 13 yil bo'ldi. Bu brasletni founderi, ya'ni asoschisi biohackingga qiziqqan odam bo'lgan. Nima degani biohacking desa, inson qancha yashasa ham yoshroq ko'rinishi, yoshroq bo'lishi, sog'lom bo'lishiga qiziquvchi yo'nalish bor. Odam tanasini hacking qilishga harakat qiladigan odamlar bor. Ko'rgansizlar ham menimcha internetda shunaqa videolarni. Shu inson shunaqa braslet o'ylab topmoqchi bo'lgan. Yoshligimda kinolar ko'rardimda, milliarderlar, boy oilalar haqida kinolarda hammasini shaxsiy vrachlari bo'lardi. Kelib, ko'rib ketadi ahvolni, har qanchadir muddatda borib, analizlar topshirib, sog'ligini bilib turardi. Endi xuddi shu narsani shu braslet bilan boy bo'lishi shart emas. Har doim brasletingiz orqali tanangizni holatini doimiy o'zingiz bilib tursangiz bo'ladi. O'sha shaxsiy vrach endi qo'lingizda. Bu odam bemalol taqsa bo'ladigan imkoniyat, shunaqa davrlarga yetib keldik. Bu o'zi qanaqa braslet? Ekrani yo'q, уведомлениялар yo'q, soatni ko'ra olmaysiz, lekin mana milliarderlar taqayapti, Jeff Bezos taqayapti, Cristiano Ronaldo taqayapti, LeBron James taqayapti, tennisdagi eng mashhur tennischilar taqayapti. Ularga faqat reklamaga shunaqa soqqa to'lab reklama olishyaptimi yoki rostdan kundalik hayotimizda va sport faoliyatida real foydalari bormi? Men o'zim birinchi Whoop 4.0 versiyasi ommalashgan paytda taqib ko'rgan edim. Nima ekan o'zi? Falsafasi nima? Buni mantig'i nima? Hayotimga qanaqa ta'siri bor degan savollar bilan qiziqib taqdim. Agar bu shaxsiy tajribamdan keyin siz ham Whoop olmoqchi bo'lsangiz, sizda savol tug'iladi, qaysi modelini sotib olish kerak? O'zi bu Whoop brasletida model sotib olinmaydi, podpiska sotib olinadi. Siz 1 yillik, 6 oylik yoki oyma-oy to'lab yurishingiz mumkin. Misol uchun, men olgan 4.0 versiyasida yillik $220 $230 to'lovi bor edi. Bu to'lov nima uchun? Sizni telefoningizda shaxsiy laboratoriyangiz bor va uni oylik to'lovi bor. Hamma yangilanishlar sizga keladi. Misol uchun, bu $220 $240 ga har xil paketlari bo'lsa, siz nima sotib olasiz? Mana shu ekraningizda chiqdi, qanaqa funksiyalar borligi, men sizga glavniy fishkalarni aytib beraman. Menga eng yoqqan narsasi insonning biologik yoshini ko'rsatadi. Misol uchun, o'ylang, 30 yoshdaman deb o'ylab yurasiz-ku, lekin sizning tanangiz уже 45 ga kirgan bo'lishi mumkin. Meni biznesdagi partnyorim o'zlarining yoshlaridan bir 7 yoshga qariroq ko'rsatdi. Tana уже qarib ketyapti deganida va buni ancha yillar mobaynida bilishmagan. Yana bitta partnyorim 5 yoshga farq berib olgan, hozir 2 yoshga yoshroq. O'zini haqiqiy yoshidan 2 yoshga yoshroq. Tanasini shu darajada sog'ligiga e'tibor berishni boshladi va o'zini his qilishida shunaqa zo'r narsalarni sezdik. 2 yoshga qarang, yosharib ketdi. Bu narsalarni sizga shu podpiska orqali berayotgan ma'lumotlarda bilib olasiz. Misol uchun, mana ekraningizda ko'ryapsiz, statistika chiqadi. Mana bitta braslet, bu ham yaqin ukamizniki. Uyqusi yaxshi bo'lmagani uchun 0.9 ga qarigan, 0.9 yosh qarigan. Pashti 1 yoshga uyquni evaziga. Va mana og'ir yuklamalarni tanasiga olmayotgani uchun, aktiv hayot kechirmayotgani uchun 1,5 yoshga qariroq o'zini yoshidan. 21 ga kirgan bola hozir biologik yoshi 24-25 ni ko'rsatyapti. Bu волшебный tabletka deydi-ku, qanaqadir sehrli tabletka emas, bitta zo'r bo'lib qoladigan. Bu yaqin do'stingizda achchiq haqiqatlarni yuz-yuzga shunday ochiq-ochiq aytib tashlaydigan braslet. Bundagi danliklarni ko'rasizda, shunchaki yaxshi bo'lib qolmaysiz. Odatlarni o'zgartirasiz. Misol uchun, alkogol ichadiganlarni bittada braslet bilib oladi. Bugun sen mana shunaqa narsa ichibsan, shunaqa odam bo'lsa, bu seni uyqungga yomon ta'sir qiladi, aktiv hayotingga yomon ta'sir qiladi deb braslet ogohlantiradi sizni. Shu darajada funksiyalari bor. Bundan tashqari mana MG Life degan modeli bor. Boshqa modellardan farqi EKG, yurak urishingizni ham o'lchab beradi. Biz buni haqiqiy apparat bilan qanchalik farq qilishini ham ko'proq like bosib, poddesha qilsanglar, kommentda alohida kontent qilib joylaymiz.
Mana paketda ko'rsatib qo'yilgan funksionallar shu hisobiga farqlanadi. Uni alohida yana zaryadlaydigan power bankchasi bor, 2-3 marta to'liq zaryadlab beradi. Lekin men tavsiya qilaman, 5 versiyasini olinglar. Buni afzalligi nimada? Zaryadi 14 kundan ko'proq qaytadi. Undan tashqari shu power bankini qulay ustiga taqib qo'yasiz. U bilan yana 1 oylarga zaryad yetadi. To есть 1 oydan ko'proq brasletni zaryadlamay qo'yaverasiz. Bu nima beradi desa, hayotimizda gadjetlar ko'payib ketgan, mana metachkini zaryadlash kerak, telefonni zaryadlash kerak, mashinalar elektromobil zaryadlash kerak, brasletni zaryadlash kerak. Whoopni ham taqdim, eng yoqmagan joyi shu 2 kun 3 kunda tugab qolaveradi zaryad. MG Life modelini olsangiz, zaryadni qachon qo'yganingiz esingizdan chiqib ketadi. Va yana bitta fishkasi, MG Life'ni programmani ichida endi power bankda ham zaryad qancha qolganini ko'rsatadi. Oldin ko'rsatmasdi, ekraniga 2-3 marta urib, sariq yonsa 30-40%, yashil yonsa 70-80% zaryadi bor ekan power bankini deb bilardi. Naugat taxminan bilardingiz. Endi shu programmani ichida ham ko'rsatib turadi. Ko'pchilik 8 soat uxladim deb o'ylaydi, lekin ko'chaga chiqqanda lanch bo'ladi, ish qilgisi kelmaydi, umuman energiya yo'q. Sportchilarda bo'ladigan bo'lsa, tana hali to'liq tiklanmagan bo'lsa, yana u yuklama oladigan, yana shug'ullanadigan bo'lsa, eng tez travmalar shundan kelib chiqadi. Shuning uchun ham mashhur sportchilar bu brasletni tanlab taqishyapti. Ular tanasini qanchalik tiklanganligini, uyqu sifati qanchalik bo'layotganini va kuniga qancha kuch sarflashayotganini shu braslet orqali bilib borishyapti. Brasletni beradigan qiymati, uni falsafasi shundaki, bu shunchaki qo'lingizga taqib yuradigan qurilma emas. Bu 24 soat 7 kun to'xtamasdan sizni taningiz haqidagi ma'lumotlarni bitta bazaga yig'ib boradi. Yil davomida, oy davomida, kun davomida sizni taningiz haqidagi ma'lumotlar yig'iladi va hozir sun'iy intellekt rivojlangan davrda yashayapmiz. Shu sun'iy intellekt tahlil qilib sizga yechimlar beradi. Muammo bo'lsa, aniq ochiq-oydin sizga ko'rsatadi. Hech qanaqa ekran yo'q, shunchaki braslet, shum yo'q. Faqat siz ma'lumotlarni telefoningizda ilovadan ko'rsangiz bo'ladi. Mana bu programmaning interfeysi, shaxsiy profilingiz, ko'rsatkichlar. Mana eng tepasida uyquni tahlili chekiradigan bo'lsak, ko'rsatib beradi. Mana siz 80% uxlagan bo'lsa, qanchasi chuqur uyqu bo'ldi, qanchasi uyquga kirish qismi bo'ldi. 4 ta fazasi bor uyquni. Ko'pchilik o'ylaydi, 8 soat uxladim, to'yib turishim kerak deydi, lekin shunchaki uyqusirab, alahsirab yotgan bo'lishi ham mumkin yoki bosinqirashi mumkin. Shu eng shifobaxsh uyqu mana shu ikkalasi bo'ladi, chuqur uyqu. Agar bundagi so'zlar nimaligini tushunmasangiz, buni iskusiy intellekti bor, o'zbekchalab yozsangiz, sizga hamma ma'lumotlarni tushuntirib beradi o'zi. Xo'p, uyqu bo'yicha ma'lumot. Tanani tiklanganligi 44%. Mana sal pastrog'ida shu recovery bo'yicha, strain bo'yicha mana haftalikni ko'rsatib beradi. Sizni taningiz qancha kuch sarfladingiz va taningiz tiklandi, tiklanmadi ko'rsatadi. Mana 1% ga Mo'st uxlamagan shu kuni shu bola 25%. Qizil juda ham xavfli chiziq. O'zi umuman energiya yo'q yurasiz. Sariq bo'limini o'rtacha, yashil bo'lsa taningiz ham zo'r tiklangan. Batta 44% ko'rsatyapti. Strain kun davomida sarflayotgan kuch tipi. Xo'p, bu programmamizni mana health bo'limi bor. Biologik yoshingizni ko'rsatadi. Mana ichiga kiradigan bo'lsak, aynan nimalar hisobiga siz qarib ketyapsiz yoki yoshroqsiz, shuni ko'rsatadi. Ani tug'ilgan yilingizni hozirgi yildan ayirib oladigan yosh emas, ham taningizni necha yoshligini real ko'rsatib beradi. Shu tanishlaringiz bilan gruppa ochib olib, ular bilan musobaqalashsangiz bo'ladi. Shu uxlash bo'yicha, kim ko'p uxlash bo'yicha, kim ko'p kuch sarflash bo'yicha, kim ko'p tanasini yaxshi tiklash bo'yicha odatlarni shakllantirishga zo'r. Mana shu My Journal degan bo'limi bor. Batta o'zingiz qilishingiz kerak bo'lgan narsalarni sozdavать qilib olib, kuzatib yursangiz bo'ladi. Odatlarni qildim, qilmadim, qanaqa qarab ketyapti. Misol, kunda 6000 qadam yuraman dedingiz, shu joyda belgilab olasiz va bugun yurdingizmi, yo'qmi, shuni ko'rib yursangiz bo'ladi. Pastki qismda mana HRV degani bor. Taningizni bu yurak urishini oladi, lekin tanani o'sha stresslarga qanchalik bardoshligiga qarab turib, bu narsa o'ynab turadi. Buni ko'pchilik birovlarnikiga solishtiradi, lekin har bitta odamga individual o'lchab maslahat beradi. Kelinglar, hozir mana iskusiy intellektini ishlatib ko'ramiz shu bo'yicha. Mana savol beramiz. Nima uchun HRV manda past?
Boshida faqat inglizchada ishlardi, hozir mana o'zbekchada ham ishlayapti. Yurak urishini variabelligi juda qiyin so'z ekan. Uyqu sifati, stress darajasi, jismoniy faollik, ovqatlanish va hattoki ruhiy holat ham muhim rol o'ynaydi. Masalan, so'nggi 7 kundagi ma'lumotlaringizga qaraganda sizda kunlik o'rtacha stress vaqti o'sib turgan. Ayrim kunlarda yuqori stress 3 soatdan ortiq bo'lgan. Stress vaqti ko'p cho'zilgani uchun bu ukamiz hozir qiyin ahvolda ekan. Tekin shifokorda sizga nima bo'lyapti, nima qilsangiz muammoni yechimi borligini ham aytib beradigan iskusniy intellekt bor va bu GPT yoki Gemini'ga o'xshab turib havodan ma'lumotlarni olib yoki qayerdandir emas, sizni aynan ma'lumotlaringizga asoslanib maslahat bera oladi. Xulosa qiladigan bo'lsak, bu gadjet ikki toifa odamlarga to'g'ri keladi. Birinchisi sportchilar, o'zini tanasini imkoniyatlaridan maksimal foydalanishni xohlaydiganlar va travmalardan ehtiyot bo'lmoqchi bo'lgan sportchilar uchun. Ikkinchisi bo'lsa, sog'lom turmush tarziga ega bo'lmoqchi, o'zini tanasini ma'lumotlarni doimiy boxabar bo'lmoqchi, kasallikni kasal bo'lishidan oldin bilmoqchi bo'lganlarga va ko'pchilik hozir yoshlar depressiyalarga kirib ketyapti, siqilib qolyapti, burnout degan so'zlar chiqdi, qilayotgan ishidan ma'no ko'rmay qolyapti. Agar shunaqa holatlar sizning hayotingizda bo'layotgan bo'lsa, aynan shu gadjet bilan oson chiqib ketsangiz bo'ladi. Smart Life jamoasining a'zolari juda ko'pchiligi shu gadjetdan foydalanishyapti. Do'konlarimizga kelib, real ishlatayotgan odamdan ham ma'lumotlarni olsangiz bo'ladi. Bizning komandamizda juda ko'pchilik ishlatib ko'rdi. O'zimizga tavsiya qilganimizni sizga ham ravo ko'ramiz. Smart Life do'konlaridan topsangiz bo'ladi. Shunaqa foydali gadjetlarning obzorlari ko'proq chiqishini xohlasangiz, kanalimizni qo'llab-quvvatlang, kommentariyada savollaringizni yozib qoldiring. Keyingi videoda qaysi gadjet haqidagi fikrlarimizni bilmoqchisiz.